Hammaga salom do'stlar. Buyuk Sajid Keskandar va men Aliman. Bugun nasibsa AliExpress bilan bog'liq hamma savollaringizga javob topasizlar. Ya'ni o'sha registratsiyadan o'tish va manzilda adresda kirish bo'yicha hamma savollaringizga javob topasizlar. Men ushbu ssilka bo'yicha registratsiyadan o'taman. Bu ssilka videoni izohida ham bo'ladi. Chunki bu ssilka bo'yicha registratsiyadan o'tsa, o'sha ko'rib turganingizdek 1196 rubl beraman deyapti. Ya'ni 19 dollarlik skidkaga ega bo'lasiz. Boyagi joyda shunchaki ssilka ustiga bossak ham bo'lardi. Shunchaki copyright qilib oldim. Brauzerga kelib, stayt qilib turib registratsiyadan o'tdim. Endi bu videoni anchadan beri ko'pchilik so'rashyapti. 10 kishidan ortiq odamga men o'zim registratsiya qilib berdim. Tushunishimcha, qisqasi o'sha registratsiya bilan bog'liq muammolar paydo bo'libdi. Lekin aslida juda ham oson narsa. Xuddi anketa to'ldirish bilan bir xil. Shunchaki stavit qilasiz, kompyuterda bo'lsa enter bosasiz, bo'lmasa shunchaki ustiga bossangiz ham ochiladi. Va o'sha elektron pochtamiz va yangi o'ylab topgan parolimiz tersak bo'ldi. Elektron pochta nimaligini bilmasangiz, bu haqida ham videomiz bor. Bu yerda zaregistratsiya tugmasiga bosamiz. O'sha 19 dollarlik skidkamani ko'rsatyapti. Ega bo'lish uchun deyapti. Registratsiyadan o'ting deyapti. Shunchaki ustiga bosamizda. Bu yerda email adresimizni kirgizamiz. Email adresini ma'lum bir metr bo'yicha aytib o'tganimda bu haqida video bor. Shu videomizda agar YouTube'da tomosha qilayotgan bo'lsangiz, so'ngida chiqadi. Bo'lmasa o'sha kanalga kirib turib, kanalimizni ketirib o'tganman. Şey, Google'da pochta ochish, Google pochta ochish, YouTube'da kanal ochish hammasi bitta narsa. Shuning uchun o'sha elektron pochta ochish bilan bog'liq videomiz bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek elektron pochta kirgizyapmiz. Pastiga biror bir parol o'ylab topamizda o'sha parolni kirgizib qo'yamiz. Keyin o'sha uchinchi zapis egasi, shu profil egasi o'zi almashtirib oladi. Ham o'zining elektron pochtasini va parolini kirgizadi. So'ngida sazlatmay uchinchi zapis degan tugmasiga bosamiz. Albatta bu AliExpress priloriniyasi qulay, chunki bozordan har doim o'zingiz xohlagan narsani topa olmaysiz. I bu yerda ba'zi vaqtda xuddi noto'g'ri bo'lardi, ko'p skidkalar bo'lib turadi. Bu brauzerdan doimiy foydalansangiz zapomnit qilib qo'yasiz bu yerda. Shuning keyin safar parol terib o'tirmaslik uchun ko'rganingiz mana kuponlar nimasi chiqdi. Shu kuponlarga ega bo'lish uchun xohlasangiz degandek. Endi bu yerda hozir biz registratsiyadan o'tib elektron pochtamizni terdik. Bu yerda bizni elektron pochtamizga xat boradi. O'sha xatni biz tasdiqlab olishimiz kerak. Ya'ni o'sha registratsiyadan o'tganligimizda bu bizga juda ko'p kerak bo'ladi pochtamiz. Chunki o'sha ko'p narsalarni pochtamiz orqali hal qilamiz. O'sha parolni unutib qo'ysak, parolni tiklash uchun va boshqa ko'plab muammolarni hal qilish uchun elektron pochtamiz kerak bo'ladi. Hozir elektron pochtamizga kirib, o'sha biz registratsiya o'tganligimizni tasdiqlab qo'yishimiz kerak. Bu yerda hozir qaytadan kiring deyapti. Chunki biz faqat registratsiyadan o'tdik. Biz hozir endi tasdiqlab qo'yishimiz kerak. Endi men hozir birovga qilib aytganligim uchun men ko'rsata olmayman. Siz shunchaki o'sha Gmailingizga kirasiz, elektron pochtaga to'g'ri kirgizgan bo'lsangiz, mana bu yerda xat bo'ladi. Shu hozir mani bu yerdagi profilimdagi o'xshab ketadi. Просто yerda AliExpress.com yozuvi bo'ladi. Shunchaki ochib turib, bu yerda Activate profil degan yozuvga bossangiz kifoya. Brauzerda ochiladi-da, keyin o'sha tasdiqlanganligi haqida o'sha ptichkali yashil xabar bo'ladi. Bo'ldi, hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Bu yerda mana AliExpressdan kelgan xat bor, endi boshqa narsa yo'q. Qisqasi, shunday qilib Activate profil qilib yuborsangiz, pochtangiz ulangan bo'ladi. Bu yerda endi biz kiramiz. Biz hozir shunchaki brauzer orqali kiryapmiz. O'sha boya kirgizgan parolimizni, o'ylab topgan parolimizni kirgizib turib, VT tugmasiga bossak kifoya. Aytib o'tganimda AliExpressda ko'p skidkali kunlar bo'lib turadi i kuponlar bor. O'sha gruppada balkim bunga misollar keltirarmiz. Shu kuponlar bo'yicha sotuvsi juda ham arzon bo'ladi. Hozir bu yerda ham 19 dollarlik kupon bo'yicha endi juda ham arzon olish mumkin. Mana shu olgan kuponlarimiz o'sha ssilka bo'yicha o'tganligimiz tufayli bizga mana shu kuponlar berildi. Endi bir qismiki, ya'ni o'sha adresda manzilimizni kirgizib qo'yish, o'sha bizning narsamizni topib kelish uchun. Endi hamma ham juma nazar o'tamiz, xitoyliklar bizni uyimizni bilmaydi. O'sha narsa xarid qilganimizda bizni uyimizga to'g'ri jo'natib yuborish uchun, aniq uyimizni topib kelish uchun biz manzillarimizni to'g'ri kirgizishimiz kerak. Bu yerda ko'rib turganingizdek, mana AliExpress o'zining priloriniyasi skechat qilib olgan deyapti. Shu tugmaga bossak, mana qizil download deb qo'ygan tugmasiga bitta bossak, Play Marketda ochiladi shu priloriniya. Agar oldindan o'rnatib qo'ygan bo'lsangiz открыть degan yozuv bo'ladi. Endi o'rnatib turgan bo'lsangiz qisqasi установить degan tugma bo'ladi. Men buni oldindan telefonimga yuklab qo'yganman, shuning uchun menda открыть degan tugma chiqishi kerak. Mana ko'rib turganingizdek открыть chiqdi. Biz hozir bu yerda открыть tugmasi bo'lsa turgan bo'lsak ushbu приложение ochiladi. Menda открыть deb turibdi, chunki menda bu bor. Siz agar mabodo oldindan o'rnatib qo'ymoqchi bo'lsangiz, shunchaki shu poiskka AliExpress deb yozib turgan bo'lsangiz, o'sha AliExpress o'zini ilovasi chiqadi. Mana ko'rib turganingizdek chiqdi. Bu yerda menda открыть turibdi, sizda установить degan tugma bo'ladi. Shunchaki o'sha установить degan tugmaga bosasiz va biroz kutib tursangiz, o'sha Wi-Fi tezligidan qarab, o'sha
tez ustanovka bo'ladi. Men открыть tugmasini bosdim. Mana ko'rib turganingizdek ochildi приложение. Ilova deymizmi? Bu yerda mana pastda moy profilga bosamiz va batafsil informatsiyalar mana shu yerda bo'ladi. Biz oldin o'sha profilga kirib olishimiz kerak. Bu hozir mani profilimda turibdi. Test uchun endi profiliga hozirgi registratsiya o'tgan profilimizga kirib ko'rsataman. Bu yerda simnet akkaunt qilamiz va profilni almashtirib qo'yamiz. Agar bitta telefonni ikki kishi foydalanib turgan bo'lsa, shunday foydalanish ham mumkin, ya'ni har kim o'ziniki kirishi mumkin. Simnet profil qilib kirib ketaveradi. Bu yerda ham o'sha boya kirgizgan elektron pochtangizni kirgizasiz va pastiga o'sha o'ylab topgan parolingizni terasiz, yangi o'ylab topgan parolingizni kirib ketaverasiz. Loginga hamisha elektron pochtani agar tasdiqlagan bo'lsangiz, elektron pochtani terib kirib ketaverishingiz mumkin. Elektron pochtani boya ko'rsatdim qanday tasdiqlashdi, shunday qilgan bo'lsangiz bemalol kirib ketaverasiz. VIT degan tugmaga bosamiz bu yerda, keyin o'sha profilga kirish uchun. Bu parollar hozir test uchun qildim, keyin profilga sog'lomlashtirib almashtirib oladi. Ko'rganingizdek приложениямиз ham ochildi. Endi xo'sh, mana bu yerda o'sha горячий товар, ya'ni eng ko'p sotib olingan narsalar. Pastroqqa tushamizda, yaxshisi moy profilga bosamizda. O'sha adresni kirgizib qo'yamiz. Bu yerda mana nastroykasida xohlasangiz o'sha boshqa so'zlamalarni qilishingiz mumkin. Ya'ni o'sha tilni, valyutani to'g'irlab qo'yishingiz mumkin. Valyutaga dollarni qo'yib qo'yishingizni tavsiya qilardim, chunki har holda dollarni sotib olasiz, narxini ko'rishga dollar qulayroq. So'mda to'lamas baribir, chunki dollar valyuta sotib olasiz. Mana bu yerda adresa dostavkaga bosdik, mana добавить новый адрес turibdi. Chunki bu yangi profil bo'lganligi uchun o'sha tugmaga bosamiz va anketani to'ldirganda to'ldirib ketamiz. Bu yerda aslida hech qanday qiyin emas. Menimcha hamma anketa to'ldirgan yoki biror bir ishga kiritganda o'sha uzoqda ma'lumotlarni kirgizgan, xuddi o'shanga o'xshash narsa. Yuqoriga mana o'sha yozib qo'yibdi, imya, familiya deb. Faqat bir narsaki, agar siz o'zingiz chet elda bo'lib turgan bo'lsangiz, Rossiyada bo'lishingiz mumkin yoki boshqa davlatda, Turkiya yoki qayerda bo'lsangiz, tovarni uyingizga zakaz qilsangiz, O'zbekistonga 100 dollar olay turgan bo'lsa, o'sha olay turgan odamni sizning familiyasini to'g'ri kirgizing, chunki o'sha olay turgan odam pochtada pasportini ko'rsatishga to'g'ri kelishi ham mumkin. Telefon raqamini ham to'g'ri kirgizing, hammasini tekshirib qo'ying. Men misol uchun bir nechta ismlarni mana hozir yozdim. Qisqasi o'sha o'zingiz olay turgan bo'lsangiz, o'zingiz ham sizning familiyangizni to'g'ri yozing, chunki pasportingiz ko'rsatishga to'g'ri kelishi mumkin. Aytib o'tganimdek, boshqa davlatdan turib uyingiz adresini to'g'ri kirgizib qo'ygan bo'lsangiz, uyingizga ham narsa xarid qilsangiz bo'ladi. Pastda o'sha telefon raqamini kirgizamiz, o'sha oluvchini kodini, o'zimiznikini emas, kim shu tovarni biz xarid qilganimizdan keyin kimga jo'natayotgan bo'lsa, kim olib turgan bo'lsa, o'sha odamda ma'lumotlarni to'g'ri qilib kirgizib qo'yamiz ekan. Uchinchi zapisimizga, profilimizga bir nechta adresni qo'yishimiz mumkin. Bu yerda hozir ko'rib turganingizdek ulitsa degan joyga bosdim, shu narsa chiqdi. Nima uchun bunday Google'da chiqyapti? Chunki o'sha adresingizni Google bo'yicha kirgizib qo'yishingiz mumkin. Toshkentda turib turgan bo'lsangiz, Samarqandda qisqasi mashhur shaharlarda sentr ko'chalarda turib turganlarga qulay. O'sha ko'chasining nomini yozib turgan bo'lsa, Google'da chiqib kelib turgan bo'lsa, shunchaki ustiga bosib turib bemalol tasdiqlab qo'yib turgan bo'lsa, qisqasi qulayligi uchun Google'da shunday oson chiqib ketaveradi. Keyin profil kirgizayotganda men ko'pincha ingliz tilida kirgiziladi maslahat berardim. O'sha oldindan ingliz tilini bilayotgan tanishingizdan tarjima qildirib oling derdim, lekin lotinchada bo'lsa bo'ldi, adresingizni to'g'ri kirgizsangiz bo'ldi, chunki bu bizni pochtamizga kelib, bizni pochtamizda o'qiydi. Ingliz tilini bilmay turganlar bo'lay turgan bo'lsa, o'sha muammo bo'lishi mumkinlarga til bilmaganligi tufayli telefon nomeringiz bo'lsa, telefon nomeringiz bo'yicha telefon qilib so'raydi. Endi baribir qisqasi lotinchada kirgizing, adresingizni to'g'ri kirgizib qo'ysangiz bo'ldi. Buni xitoylikka ahamiyati yo'q, shunchaki tovarni betiga pechat qilib jo'natib yuboradi. Buni pochta xodimlari o'qiydi. Bu yerda hozir shunchaki misol uchun ko'rsatyapman, ingliz tilida kirgizyapman. Misol uchun birinchi mikrorayon Nargiza mahallasi bo'lishi mumkin. 15-chi dom, falonchi ko'cha 15-chi dom va 20-chi kvartira bo'lishi mumkin. Shunaqa bo'layotgan bo'lsa, shuni kirgizib qo'yasiz. Bu yerda mana Nargiza mahallasi yozdim. Street, menimcha hamma biladi ko'chaligini. Misol uchun street Beruniy qilamiz. O'sha Beruniy ko'chasi bo'lib turgan bo'lsa. Hammasini bu yerga kirgizish shart emas. Pastda blankasi ham bor, yana qo'shimcha polya bor. O'sha yerga kirgizishingiz ham mumkin. Bunga aytib o'tganimdek, videoda yana bir ikkita screenshotlar kirgizib ketaman. Men o'sha batafsilroq qilishga harakat qilyapman, shuni sizda qo'shimcha savollar tug'ilayotgan turgan bo'lsa, savollaringizga bemalol javob topishlaring uchun. Muammo bo'lmasligi uchun house, menimcha hamma biladi nimaligini, house uy degani. House 2 deb qo'yamiz. Misol uchun ikkinchi uy, Beruniy ko'chasidagi ikkinchi uy. Ikkinchi uy deganda dom nazarda tutyapman va flat deganda xonadonda. Ikkinchi xonadon bo'lay turgan bo'lsa, ikkinchi uy, ikkinchi xonadon bo'lay turgan bo'lsa, house 2, flat 2 qilib qo'yaverasiz. Menimcha bu tushunarli bo'ldi.
pastiga mana ko'rib turganingizdek kvartira deb yozib qo'yibdi. Shu joyiga misol uchun o'sha house degan joylarimizni asli mashina qo'yishimiz mumkin. Tepaga shunchaki misol uchun o'sha viloyatingizni yozasiz, ko'changizni nomini domlangizni yozib qo'yib, pastiga kvartirangiz korpusingizni kirgizib qo'yishingiz mumkin. Bu yerda hech qanaqa muammo yo'q. Bu yerda ko'cha degan buyog'ini olib qo'yamiz, chunki pastga ko'cha kirgizilishi kerak edi. Bu yerdan o'chirib qo'ysak ham bo'laveradi, qisqacharoq chotkiroq bo'lishi uchun. Buyog'i bo'ldi, endi pastga kirgizib qo'yamiz. Pastda yana ba'zi bir kategoriyalar bor, o'sha O'zbekiston deb ko'rsatib qo'yasiz, chunki O'zbekistonga jo'natib turgan bo'lsangiz yoki o'zingiz O'zbekistondan olib turgan bo'lsangiz o'sha viloyatingizni tanlaysiz. Viloyat hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Bizda 12 ta viloyat bor, Qoraqalpog'ida hisobga olib turgan bo'lsak 13 ta ekan. Qisqasi flat 2 qilamizda O'zbekiston, bu yerga o'sha o'zimizni viloyatimizni yozamiz. Misol uchun Sirdaryo viloyati, Sirdaryo viloyati biror o'sha Sirdaryo viloyatida bir nechta shahar bor, o'sha misol uchun ketyapman, o'zingizni viloyatingizda o'zingizni shahringizni kirgizasiz. Bu yerda mana город turibdi, mana shu ruschani hamma biladi, shaharda yurganlar yoki shaharga borganlar. Misol uchun Toshkent shahri, Toshkent City deb qo'yasiz agar shahar bo'lib turgan bo'lsa. City nimaligi manimcha hozir hamma biladi shaharligini. Pochta indeksi qo'yibdi. Endi bu yerda pochta indeksida, lekin hech qachon adashmang, pochta indeksingizni o'sha gruppa deb aytgandim, o'sha pochta vadiliga telefon qilib yoki pochta vadiliga yaqin bo'lsa borib o'zingizni pochta vadiligizga kirgizib qo'yishingiz mumkin. Qisqasi indeksda hech qachon adashmang, eng muhim joy mana shu indeks. Indeksda hayotda xato qilmang. Pochta vadilidan borib so'rayapman, bu yerda zadat как адрес по умолчанию deyapti, ya'ni faqat shu adresga zakaz qilayotgan bo'lsangiz, faqat o'zingizga zakaz qilayotgan bo'lsangiz, o'sha tugmachaga bosib qo'yib, o'sha surib qo'yganda surib qo'yib сохранить qilayotgan bo'lsangiz, doimo avtomatik shu adres tanlanadi. Endi 2-3 ta adresga tanlayotgan bo'lsangiz, endi po umolchaniya qilolmaysiz, ya'ni buni surib qo'ymaysiz demoqchiman. Qisqasi mana shunaqa anketa to'ldiriladi, skrinshotlar keltiraman deb aytdim. Skrinshotlarga qarab qilishingiz ham mumkin. Va bir muhim joyi yana aytib o'taman, indeksda hech qachon adashmang, chunki indeks bu yerda eng muhim hisoblanadi. Mana shu indeksda to'g'ri ko'rsatsangiz, nasib qilsa sizni tovarlaringiz albatta topib keladi. Aytib o'tganday, har holda xitoyliklar juma nazariga o'xshab hamma narsani bilmaydi. Shu siz kirgizgan anketani shunchaki pechat qilib jo'natveradi, shu bo'yicha sizni tovarlar xarid qilgan o'sha noyob narsalaringiz bo'ladimi, ko'ylakmi yoki ro'zg'or uchun qulay buyumlar bo'ladimi, o'sha narsalar sizni shu mana shu yerda kirgizgan adresingizga ko'ra izlab, qisqasi uyingizni topib keladi. Hozircha shu, endi xarid qilishga navbatdagi videoda to'xtalamiz. Navbatdagi videoda ko'rishguncha do'stlar, xayr.